talaffuz qilishga qodir bo'lmagan saqov kishilar takbiri tahrimani qanday ado qilishadi? Takbiri tahrimani qanday ado qiladi? Albatta, dinimiz yengillik dini. La yukallifullohu nafsan illa vus'aha. Alloh taolo biror bir jonga o'zini toqatdan tashqari narsani yuklamaydi. Shuning uchun qo'lidan kelganini qiladi. Saqov kishilarning namozga kirishi niyat bilan bo'ladi deyishadi ulamolar. Niyatni o'zi kifoya. Chunki takbir tahrimi aytishga ular qodir emas. Demak, niyatini o'zi bilan kirgan hisoblanadi. Ibn Nujaym rahimahulloh Al-Bahrul Ra'iq kitobida aytadilarki, "Va fil muhit al-akhras wal ummi iftataha bin niyyati ajza'ahuma." Akhras saqov kishi, wal ummi hech narsa bilmaydigan kishi iftataha bin niyyati niyyatni o'zi bilan namozni boshlasa ajza'ahuma kifoya qiladi deyapti. Li'annahuma ataya bi aqsa ma fi wus'ihima, chunki ular qo'lidan kelganini qildi. Qo'ldan kelgani shu endi, u saqov bo'lgandan keyin talaffuz qila olmagandan keyin uni toqatdan tashqari narsa unga yuklanmaydi. Gapirishga qodir emas bo'lganligi uchun takbir tahrimani aytmasa ham bo'ladi dedik. Niyatni o'zi kifoya dedik. Lekin hech bo'lmaganda tilini qimirlatib qo'yish kerakmi? Ba'zi ulamolar hech bo'lmasa tilini qimirlatib qo'ysin deydi. Lekin durustrog'i tilini qimirlatish hojati yo'q, chunki tilini qimirlatishlik nimaga vasila edi? O'sha talaffuz qilishga, Allohu akbarni talaffuz qilishga vasila edi. Endi asosiy maqsad, ya'ni Allohu akbar deb aytish bundan soqit bo'lgandan keyin vasila ham soqit bo'ladi. Vasila ham soqit bo'ladi. Shuning uchun tilni qimirlatish ham shart emas, niyatni o'zi bilan kiradi.